Goguryo Jumonga tegishli. Demak, Yuriyga o'tadi. Goguryo faqat sizga tegishli emas. Nima? Goguryo menga tegishli emas? Goguryo mening otam Yontabal. Men Sasiona, mening o'g'illarim Biryu va Onjo. Men boshqarayotgan Sono qabilasi xalqi siz bilan qurgan davlatdir. Goguryoning vorisi Yuriydir. Hazrat oliylari, Bir o'rmonda ikki arslon hukmdorlik qilolmaydi. Qanday qilib siz bilan taxtni baham ko'rishim mumkin? Bugundan boshlab Sasiona Goguryo qirolichasi emas, hamda Jumongning rafiqasi ham emas. Ota.